Abdulloh aka bitta savol bor edi-da. Hozir Abu Ismoil Hop. gaplashib turib siz oraga qo'shilib qoldingizda. Mikrofoningizni ochib qo'yganimni sababi qizilda turganligingiz uchun. Ana aka bo'ldi deganiga men o'sha menga ochirib ketdimi deb o'ylabman aka. Ochirat yo'q. Gaplashib turganda orada ustidan bostirib ketsa to'g'ri bo'lmaydi-ku. Zakariya aka bo'ldimi aka siz gapirib bo'ldingizmi? Nima Gapiravering. dedingiz o'zi Abu Ismoil, Abu Yusuf degan ismlarni aytdingiz. Unda nima demoqchi bo'ldingiz? Yo'q, men o'sha kecha bular gaplashib turgan paytda oxirrog'ida kirib qoldim-da. Oxirrog'ida kirib qoldim. O'shanda savol bo'ldiki, Abu Ismoil savol berdi. Shekilli, menimcha o'sha zinoga buyuradigan bo'lsa, tog'ut misoldan o'shani qilib qo'yadigan bo'lsa, kufr bo'ladimi deyilsa, kufr bo'ladi degan javob chiqadi. O'shatini nima qilib qoldimda, o'shani ochiqlab gaplashib olaylik degandim. Bu ish bilan yozishdim men. Agar Abu Yusuf kim o? Qaysi Abu Yusuf? To'g'rimi? Shetda hozir turibdi Abu Yusuf. Abu Ismoil berdi. Shu yerdagi. Bilib turibman, Mustafa Abu Ismoil savol berdi, Abu Yusuf javob berdi deyapman. Siz ham javob Abu berdingiz. Ismoil emas, Abu Yusuf kim deb savol berdim, nima? Mustafa. Qaysi Abu Yusuf yoki? Tushundim. To'g'rimi Abu? Tushunarli. Endi Abu Yusuf bilan alohida bir imkoningiz bo'lsa, alohida gaplashib olsangiz bo'ladi-da. Abdulloh aka o'sha masalada o'zi men ham savolim shu masalada edi. Ya'ni sizni bu masaladagi ko'rishlaringiz qanaqa deb. Chunki kecha o'sha mana Mustafa bilan Abu Yusuf bilan gaplashdik-da. Tog'utga itoat qilish, shaytonga itoat qilishlik haqida. Mustafa ham mana shu narsani Abu Yusuf ham ikkalasi tasdiq qildi-da. Ya'ni tog'utga itoat qilgan kishi tog'utga ibodat qiladi, lekin shaytonga itoat qilgan kishi shaytonga ibodat qilgan bo'lmaydi. Keyin hukm qilishlik boshqa narsa, itoat qilishlik, bir narsaga buyurish, qaytarish boshqa narsa, vasvasa qilishlik boshqa narsa degan narsalar bo'ldi. Men shuni orasini ajratishlikni tushunmadim. Shuni qanaqa orasi ajratiladi, buni farqi nimada? Shuni siz bulardan ko'ra baribir ko'proq bilsangiz kerak bu narsalarni. Shu haqida bir tushuncha bera olasizmi demoqchi edim. Shaytonga itoat qilinadi deb bilasizmi o'zi? Masalan, tog'utga itoat qilinadi, to'g'rimi? Itoat qilgan odam shu kufriy qonunlariga kofir bo'ladi. Shuni deb bilasizmi? Ya kufriy qonunlarga itoat qilinsa ham kufr bo'ladi. Harom bo'lgan qonunlarga itoat qilinsa harom bo'ladi. Mubohga itoat qilishlik muboh deb bilaman. Meni ko'rishim shunaqa. Narigi ikkitasini aytmadim o'zi. Shu kufriy qonuniga itoat qilishlik kofir bo'ladi. Buni kufr, to'g'rimi? Kufrga itoat qilish kufr ham. Endi xuddi mana shaytonni bunga qiyos qilyapsiz. Shaytonga ham xuddi shunday itoat qilinadi. Tog'utga itoat qilgandek. Bunda ham xuddi shundoq bir xil. Aka bu savol qayerdan chiqdi desangiz, men aytdimki o'sha Mirzayevga dedim, Mirzayev zino qilgan desa, bitta odam zino qilib qo'ysaydi dedim. Bularni keyin aytsangiz bo'larkan, avval savolga javob bersangiz. Shaytonni ham gapim bor deb gapiravering, bularni ham bo'laveradi. Yo, masalaga aloqali kecha suhbatda bo'lib o'tgan narsalar, shu tushunilmayotgan masalalarni so'ramoqchi Aloqali edim. bo'lsa ham hozir men savolimga javob olay, avval savolimga javob bering, keyin bir gapim bor deb buni ham aytavering, gapirmoqchi bo'lgan gapingizni. Hozir o'sha masalan shaytonga ham xuddi shu inson tog'utga itoat qilgandek itoat qilinadi deb e'tiqod qilasiz. Shaytonni ham o'sha kufriy bo'lgan buyruqlariga, chunki kecha oyatda ham o'qib berdim. Alloh taolo oyatda shayton sizlarni munkarga buyuradi deyapti-da. Masalan, bil munkar deyapti. Qilsa bir inson, shu shayton vasvasa qildi, bir odam o'sha zinoni qildi. Shunda shaytonga itoat qilgan va kofir bo'lgan hukmda bo'ladi bir musulmon kishi bo'lsa. Shundoqmi? Shundoq deyishdi sizni nimalaringiz, talabalaringiz. Men sizdan so'rayapman hozir. Yo'q, menga ko'ra unaqa bo'lmaydi. Agar asli halol bo'lgan amalni, agar bir inson shaytonga itoat qilsa ham, tog'utga itoat qilsa ham, oddiy insonga itoat qilsa ham, haromda itoat harom deb bilaman men. Va unga ibodat qildi deb hisoblamayman. Yo'q, shunaqa qilib uzun ko'p gapirsangiz men tushuna olmay qolaman. Yo'q, aka, siz bu narsalarni juda ham chuqur tushunadigan xohladi, insonsiz. nafsi shu zino qildi keyin. Shunga shayton vasvasa qildi. Shu odam shaytonni hukmiga itoat qilgan mushrik bo'ladimi? Yo'q, mushrik bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Sizlarchi? Shu shaytonni vasvasasiga berilgan inson bu nargi tog'utni kufriy qonuniga itoat qilgan odam bilan bir xil emas ekan, shunaqami? Sizning pozitsiyangiz. Zinoni asli harom bo'lganligi uchun shunaqa deyman. Haligi tog'utni kufriy qonuniga itoat qilgan odam mushrik bo'lardi, to'g'rimi? O'shan bilan bir xil demaysiz.
Hmm. Bir xil emas, albatta haromda. Ha. Mani ham xuddi shunday deb bilaman. Menga hozir nima e'tirozingiz bor? Yo'q, Yoki sizga men savolingiz bor? qarang, bu yerda siz e'tiroz sizga bo'lmayapti. Bu yerda sizni tushunchangizni bilib olmoqchiman. Ya'ni siz qanaqa tushunasiz bu narsalarni, ya'ni orasini qanaqa ajratasiz demoqchiman. Mana hozir aytilganidek, siz hozir nima dedingiz o'zingizni pozitsiyangizda? Mani ham xuddi shunday deb bilaman deb aytdim-ku shuncha. Tushuntirildi o'zi, siz ham men ham tushuntirildi. Tamam, Va o'sha tamam. pozitsiyani keyin bir xilligini aytyapman. Kufriy hukmga itoat qilsa kufr bo'ladi dedingiz-ku. Shunga bironta misol bera olasizmi? O'rnak. Masalan, qaysi hukm kufrda, mana shu hukmga itoat qilinganligi uchun kufr bo'lib qoladi. Masalan, shu bizni konstitutsiyamizga binoan shu saylovga chiqinglar desa, shunda saylovga borib saylab kelsa. Ya'ni saylov kufrmi? Ya'ni bezatihi kufr bo'lgan fe'lmi saylashlik? Yo'q, siz unaqa savol bermadingiz-ku. Kufriy qonuniga binoan dedingiz-ku, o'shanaqa qilib misol aytdim mana. Musulmonlar o'zaro oralaridan bir rahbarni saylasalar, bezatihi kufr emas. Bunga misol. Lekin tog'utlar shu kufriy qonuniga binoan saylov uyushtirganda bir musulmon borib turib, shu tog'utni ularning kufriy qonuniga binoan saylab kelsa, kufr. Ularning kufriy qonuniga ko'ra saylashlik. Saylov tanlov. Mana shu saylovda aka ikkita kofirdan bittasini tanlashlikda, to'g'rimi? Demokratik saylovlar degani. Ya'ni ikkita demokratik partiyadan bo'lsin, xohlasa bitta bo'lsin. ikkita deylik, xohlasangiz 5 ta deylik, mayli, adadlarga qaytlaganim yo'q. Al-muhim bitta xulosatul kalom o'sha 4 ta 5 ta bo'lgan partiya, demokratik partiyalardan bittasini saylashlik, ya'ni bittasini tanlashlik, bittasini g'olib bo'lishligini xohlashlik, unga borib turib o'sha podpisatsiya qilishlik yoki uni partiyani g'olib bo'lishiga qanaqadir bevosita yo bilvosita aloqa qilishlik, bu shunda kufr bo'ladi-da, to'g'rimi? Kufriy qonuniga asoslanib, shu tog'utni kufriy qonuni bilan ustilarida boshqaruv olib borishligiga rozi bo'lib, e'tiqodan ham, amalan ham borib shuni tasdiqlab kelyapti. Bormasa ham kufr bo'ladi o'zi. Agar uyda o'tirib xohlasa ham, masalan, deylik o'sha qanaqadir xalq partiyasi mana shu partiyani ustidan g'olib bo'lishligini bir qalbda odam uyda o'tirib xohlab qolsa ham kofir bo'laveradi-yu, chunki agar bu bizatihi shirk bo'lsa bu fe'l, mana shunaqa holatda ham shirk bo'lishi kerak-ku. Bir oz burdingiz. Qanday aka? Burildi. Uyda o'tirib bir shu kufriy partiya boshqa bir kufriy partiyani ustidan g'olib bo'lishligini xohlasa deb. Men hozir boshqa narsa aytdim. Musulmonlarni ustidan kofirlar kufriy qonunlari bilan boshqaruv olib borishligiga rozi bo'lishlik yoki uni amaliy tasdiqlab saylab kelishlik. O'sha rozi bo'lishlik ichiga kirmaydimi xohlashlik? Rozi bo'lishlik ichiga kirmaydimi xohlashlik? Mana uyda o'tiribdi-da, bitta Abdulloh degan musulmon bor. Ertaga saylov bo'ladi. O'sha demokratik partiyalar o'rtasida davlatni qaysi partiya boshqarishligi uchun saylov, tanlov bo'lyapti-da. Lekin Abdulloh saylovga bormadi. Shu musulmonman degan xalq ustidan hukm qilinadigan, boshqariladigan partiyani tanlashlikka, saylashlikka bormadi-da, uyda o'tirib, shunchaki qalbida shu xalq partiyasi mana shu saylovda g'olib chiqsa edi deb xohladi qalbida. Shu kofir bo'ladimi shu xohishi bilan? Shu yutsa edi dedi. Ikkita narsani qorishtiryapsiz hozir. Ikkita kofirni bir-birini ustidan Abdulloh aka gapirsin, nima? Tazkiya aka. Shu Abdulloh aka gapirsa yaxshi bo'lardi. Hop, eshitib turavering. Bo'lsa ikkita kofirni bir-birini ustidan g'olib bo'lishlik bilan bir kofirni misolda musulmonlarni ustiga g'olib bo'lib kelib boshqaruvni xohlashlikni qorishtirmaydi. Aytdim ham uni, o'shandan keyin ham shunaqa savolni beryapti. Menga farqi yo'q. Masalan, Tazkiya javobingizni qaytarib yuboring iltimos. Siz javob berib ketaveraman. Hop, Abdulloh aka tazkiyaning javobini yana bitta qaytarib yuborsin. Hosil bo'lmaydi. Hozir ikkalasiga ham javob beraman, boshqa-boshqaligini ham sizga aytib beraman. Aytib bering siz bo'lmasa. O'zi tushunib turibsiz shekilli. Yo'q, tushunmayapman. Mana bir musulmon kishi yoki bir guruh musulmonlar bir kufriy partiyani g'olib bo'lib, o'sha o'zlarini kufriy qonunlari bilan ustilaridan musulmonlarni ustidan shu kufriy qonunlari bilan boshqaruv olib borishligiga rozi bo'lishligi yoki amalan borib saylab kelishligi, shu amalni qilishligi yoki buni bo'lishligini xohlashligi joiz deb sanashligi bu e'tiqodan, borib shuni fe'lan qilib kelishligi bu amaliga dalolat. Ikkalasi ham, e'tiqodiy ham, amaliy ham bu kufr. Buni bu bir tarafi, birinchi so'ragan narsangiz. Ikkinchisi bu boshqa narsa deganim. Bir musulmon kishi, mana ikki kofir toifasi to'qnashyapti. Hozir buni nimani shama qilib, undan keyin nima demoqchi bo'lyapsiz?
uni ham taxmin turibman. Tamam aytavering aka. Zohiran chiqib qolsa balki taxminim to'g'ri bo'lar. Chiqmasa yo'q. O'sha ikki kufriy toifa to'qnashyapti. O'sha ikki kufriy toifa to'qnashayotganda bir musulmon kishi falon kufriy toifa agar pismadonchini g'olib bo'lib yutib chiqqanda bizga oson bo'lardi. Chunki bu kufriy toifa bilan bizni kurashishligimiz, bularni ustidan g'olib bo'lishligimiz bizga qulayroq. Ana pismadonchidan ko'ra deb Fors bilan Rum urushsa, ya'ni o'sha Rum g'olib bo'ladigan bo'lsa, Rumni biz yengishligimiz qulayroq Forsdan ko'ra. Forslarni yengishligimiz qiyinroq deb shunda Rumlarni Forslarni ustidan g'olib bo'lishligini xohlasa, bu kufr emas. Bu boshqa narsa. Ikkita narsani so'radingiz, ikkalasiga ham javob orasidagi farq. Hozir aka Lekin bu buni saylovga borib saylab kelishligiga mutlaqo aloqasi yo'q. hozir forslar bilan rumni misol qildingiz-da bu narsani, men emas, siz misol qildingiz. Hozir bu forslar bilan rumni o'rtasidagi bo'lgan holatda bir musulmon odam u forslar rumni ustidan rum fors ustidan g'olib bo'lsa, rumni ustidan g'olib bo'lishlik bizga oson bo'lardi deyishlik, bu shu Qur'onda shunga o'xshagan uslub bormi aka? Yo o'zingiz shunchaki nimangizdan keltirdingizmi? Nima fantaziyangizdan keltirdingizmi bu misolni? Siz savolingizga misol keltirdim. Ya'ni Qur'onda yo'q-a bu narsa? Yo'q, o'xshash narsa bor. Lekin sizni savolingizga misolan javob berdim. Chunki Ichingizda ham shunaqa narsa o'zi bo'lib turibdi deb taxmin qilib shunaqa misolni olib keldim. Bormidi o'zi ichingizda shunaqa narsa? yo'q, ichimda yo'q aka. Yo'q aka. Fors bilan Rumni aytmoqchi bo'ldingizmi? Shama qilib shuni so'raganman. Fors bilan rumni siz aytgan narsa menda yo'q. Lekin o'sha Fors bilan Rum o'rtasida bo'layotgan urushda, chunki Fors bilan Rum ikkalasi ham kofir edi. Bittasi Fors majus edi. Majusiylik hukmi bilan hukm qiladigan kofir toifa edi. Ikkinchisi Rum nasroniy edi. Alloh uchta iloh deydigan Tavrotda buzilgan varianti bilan hukm qiladigan kofir toifa edi. Shunda nasroniylarda Rum bo'lgan nasroniylari Fors bo'lgan nasroniylarni ustidan faqat yutishligini xohlashlik va bunga xursand bo'lishlik Qur'onda zikr etilgan holosda biz un bilan urushardik. Hattoki sababi nuzulda ham siz aytgan holat kelmaganda, biz unga g'olib kelardik degan narsa. Siz aytgandek kelmagan. Men aytgandek kelmagan, siz aytgandek kelgan. Agar mana shu narsa Qur'onda kelgan desam bo'lardi. Lekin o'sha daqiq so'zma-so'z kelmaganligi uchun shunga o'xshash narsa kelgan yoki shunga o'xshash ma'no bor, lekin buni sizni savolingizga javoban misol qilib aytyapman dedim. Diqqat qilmasdan gazini bosib ketyapsiz. Qur'ondagi haqiqiy kelgan holat qanaqa bo'lgan aka? O'qing mana bilasiz. Shu Rum surasini oyatlarda kelgan. Yo'q, men o'qiganman-da, faqat siz qanaqa tushunasiz yoki o'sha undan qanaqa istinbot qilgansiz, menga shu qiziq bo'lyapti. Nozil bo'lganidek. Xuddi qanaqa nozil bo'lgan o'sha? Nozil bo'lishligida ham tushunchalarda farq bor-da. Siz qanaqa tushunyapsiz o'sha nozil bo'lishligini? Ya endi hozir o'qisangiz qanday nozil bo'lganligini o'shanday tushunaman. Xo'p, Bundan boshqacha emas. o'sha ma'ni qanaqa tushunganligimni hozir siz bilmaysiz-ku. Hozir qanday nozil bo'lganligini. Hozir qarang, men qanaqa tushunganligimni bilmaysiz-ku, siz qanaqa tushungansiz deb so'rayapman. Ya siz bilasizmi men qanaqa tushunishligimni? O'sha men siz so'raganim yo'q, siz qanday tushunasiz? men sizdan so'rayapman aka, siz qanaqa tushunasiz? Shu qanaqa bo'lgan voqelik va oyat dalolat qilayotgan Javob narsa yo'q. nima? Qanday javob berganingiz aka? Nozil bo'lganidek deb aytdim. O'sha qanday nozil bo'lgan Qanday deyapman. nozil bo'lgan desangiz o'qing deyapman unga ham javoban. Ha, o'sha narsani menga aka o'qing deyapsiz-da. Men hozir o'qibsam, siz hozir noto'g'ri tushunding deb e'tiroz qilsangiz nima bo'ladi keyin? Shuning uchun aytyapman aka, siz qanaqa tushunasiz deyapman. Sizni tushunchangizni bilmoqchiman. Unda shundoq bo'lsin, undan keyin bu e'tirozingizni aytasiz. Bo'lmasa o'rinsiz e'tirozingiz. Bo'lmasa Rum surasini nimasini o'qib beraymi aka? Xohlasangiz o'qing. Rum surasini ochaylikchi. Qani Rum surasida nima degan ekan? 30-raqamli sura 1-oyatdan 5-oyatgacha siz aytgan ma'noshiga qamraydi. Rum mag'lub bo'ldi deyapti Alloh azza va jalla. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf aka tarjimasini o'qiyapman. Chunki men arab tilini bilmayman. Farqi yo'q, ixtiyoringiz. Rum mag'lub bo'ldi deyapti Alloh azza va jalla Rum surasining 2-oyatida. Yaqin yerda va ular mag'lubiyatlaridan keyin tezda g'olib bo'lajaklar, sanoqli yillarda deyapti. Xohlasangiz aytib ketavering shu o'qiganingizdan. Yo shu oyatda mana shu o'zbekcha tarjima dalolat qilayotgan ma'noni tushunyapman. Ya'ni Rum mag'lub bo'libdi ekan, Forsga yutkazib qo'yibdi. Yaqin yerda va ular mag'lub bo'ladilar. Mag'lubiyatlaridan keyin tezda g'olib bo'ladilar deyapti. Ya'ni Rum mag'lub bo'ldi va mag'lub bo'lganlaridan keyin yaqin yerda ular yana tezda g'olib bo'ladilar deyapti Alloh azza va jalla. Sanoqli yillarda deyapti. Yerda nima degani? Yaqin yerda degani bilmayman, yaqin yerda degani. Yaqin muddatda degani.
Bular endi o'sha bukvalni tarjima qilganda fi adnal ard degani o'zi bir qisqa muddatda, yaqin muddatda degani. Tez kunlarda yoki sanoqli muddatlarda degan ma'nolarni beradi. Yaqin muddatlar ichida demak ular g'olib bo'ladi. Keyingi 4-oyatda aytayaptiki, sanoqli yillarda. Undan oldin ham, keyin ham barcha ish Allohdandir. O'sha kunda mu'minlar shodlanurlar, deyapti. Bundan nima tushundingiz? Ya'ni demak musulmonlar Rum Fors ustidan g'olib bo'lishligidan musulmonlar xursand bo'lar ekan. Xursand bo'lyapti. Demak bu xursandchilik Unaqa gap yo'q-ku. mana aka o'zbekchasida lekin Qaytadan o'qing yoki xohlasangiz. sanoqli yillarda undan oldin ham, keyin ham barcha ish Allohdandir. O'sha kunda mu'minlar shodlanurlar. Siz Men nima Fors dedim? Rumlarni g'alabasidan shodlanurlar deyapsiz. Unaqa gap yo'q bu yerda. Ha, mu'minlar nimadan shodlanadi aka? Uni ham hozir keladi davomida. Hozir qo'shib yubordingiz, o'shani qo'shmang deyapman. Uni nimadan shodlanganligi hozir keladi endi bundan keyingi oyatda. Hozir borini o'qing, borini tushuning. Xo'p, undan keyingi oyatni o'qiymi? Shoshayotgan narsa keyin keladi. O'qing. Xo'p. Allohning nusratidan u xohlaganlariga nusrat berur va u azizu rahimdir. Buni keyin tafsiri bor ekan, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf tafsiri. Fors va Rum davlatlari orasidagi qirg'inbarot urush natijalaridan keyin nimaga aka? Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni fahmi na sizga na menga kerak emas. Xo'p, aka bo'lmasa sizni fahmingiz qanaqa aka shu oyat haqidagi sizni fahmingizni tushunaylik, bo'pti mayli. Ko'rdingizmi, mana u yoqqa bu yoqqa tortqilab ketyapsiz, gapni ko'paytirib. Hozir qanday ketayotgandek? Mana shunday davom eting. 4-oyatni o'qidingiz. Nimadan xursand bo'lishligi keyingi oyatda keladi dedim. Hamon birinchi so'zida keldi o'sha. Nimadan xursand bo'lar ekan? Xo'p, Allohning nusratidan deyapti. Alloh kimga nusrat berdi aka? Mo'minlarga nusrat berdi. Nasroniylar mo'minmidi aka? Boshqaga ham nusrat beradimi yo? Nasroniylar mo'minmidi aka? Men unaqa demayapman-ku, mo'minlarga nusrat berdi deyapman. Ha, oyatda mo'minlarga nusrat berishligi haqida kelmayapti-yu. Nasroniylar, ya'ni forslar ustidan g'olib bo'lganligi kelyapti-da. Nusrat berdi deb kelyapti. Allohning nusratisiz nasroniylar fors ustidan g'alaba qozona oladimi? Umuman aloqasi yo'q u narsaga. Ya'ni demak Allohning mashiatidan chiqib keta oladi, to'g'rimi fors? Eshituring, qarang, chalkashtirsangiz gap ko'payib ketadi. Yo, aka hozir Rumlar forslarning ustidan g'alaba qozondi va shu Rumlarga Allohning nusrati edi va shu Allohning Rumlarga bergan nusratidan mu'minlar xursand bo'ldi degan kartinani quryapsiz. Unaqa narsa yo'q bu yerda. Xo'p, endi sizni hozir qavlingizni lozimidan men shu narsani haqiqatan shunaqa deyapman. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Rumga nusrat berdi va Rum Fors ustidan g'olib bo'ldi deyapman. Va shu narsadan mu'minlar xursand bo'ldi deb men tushunyapman. Endi siz hozir aka shu qavlni men narsani shunaqa tushunyapsizmi? Unaqa emas ekan mana. Xo'p, o'sha narsani aka siz teskarisini tushuntirib bering. Mu'minina binasrillah deyapti. Allohning nusratidan mu'minlar xursand bo'lgan ekan. Xo'p, Alloh kimga nusrat berdi axir aka? Ana qarang. Shoshyapsizmi bir yerga? Yo'q aka, Alloh kimga nusrat berdi, shuni tushunmayapman-da. Siz tushuntirib bering. Yo'q, o'zi nimaga faqat odam ustiga gapiryapsiz? Savolni tushunmayapsiz. Alloh kimga nusrat berdi aka? Savolning aloqasi yo'q. Siz odamni ustiga gapiryapsiz. Siz men boshqa savol beryapman, siz boshqa narsaga javob beryapsiz-da. Siz gapimni tushunyapsizmi o'zi? Ha, savolni ham hozir fikringizni ham adabadini aloqasi yo'q. Nuqul ustiga gapiryapsiz. Nimaga asabiylashyapsiz? Nimaga qiziqyapsiz aka? Chiroyli uslubda gaplashing deyapman o'zi umuman. Xo'p, mana chiroyli uslubda gaplashyapman aka. Shoshmang deyapman, odamni ustiga gapirmang deyapman. Eshitib gaplashing, men sizni eshitib, tushunib gaplashyapman. Men sizni tushunmayapman-da aka. Qanaqa qilib tushunasiz eshitmasangiz, ustimga gapirib ketaversangiz? Xo'p, qani eshityapman-chi? Eshityapman-da, lekin tushunmayapman aka, gapiringchi. Eshitmayapsiz. Mana qarang, buni o'sha tushunmayotgan bo'lsangiz, bitta tafsir o'qimoqchi bo'ldingiz-ku hozir o'sha Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Buni ham o'qib ko'ring. To'g'risi bo'lsa, bundan olasiz. To'g'risi bo'lmasa, boshqa tafsirlarni ham ko'ring, hammasini jamlang, shunga balki javob toparsiz. Masalan, o'sha tafsirlardan biri o'sha jang mahallari Fors bilan Rumni orasidagi jang mahallari musulmonlar Makka mushriklari bilan jang qilganlar. Va o'shanda musulmonlar g'olib bo'lganlar. O'sha mahallarga to'g'ri kelgan va shunda mu'minlar Allohni o'zlariga bergan nusratidan xursand bo'lganlar. Mu'minlar kim bilan urush qilgan dedingiz, eshitmay qoldim. Makka mushriklari bilan. Ha, Makka mushriklari bilan bu oyat sababi nuzuli paytida Makka mushriklari bilan urush bo'lganmidi aka?
Chunki bu Makka oyatda Makkada Makka mushriklari bilan musulmonlar o'rtasida hech qanaqa harb urush bo'lmagan dedi. Men bilgan tarixga ko'ra. Man hozir shunaqa gaplarni aytmadim-ku. Qanaqa gap aytdingiz aka? Chunki mu'minlar mushriklar bilan urushdi dedingiz-da, keyin yutkizib qo'ydi deyapsiz. To'g'rimi? Men shunaqa Yutib eshitdim-da. qo'ydi dedi. Mushriklar mu'minlarni yutib qo'ydi, to'g'rimi? Ko'ryapsizmi, umuman eshitmayapsiz mani. Hop, nima deyapsiz aka? Aytib bo'ldim nima deganimni. Qaytadan so'radingiz, unga ham javob berib ham bildirib qo'ydim. Yana baribir tushunmayapsiz. Men sizga mana qisqa bitta savol beraydi. Hozir o'zi qayoqdan boshladik? Tog'utni hukmi, shaytonning hukmi deb qayoqlarga kelib qoldik. Nima desa har bir so'zdan kavlanib turib, masalan, nimadir xohlayapsiz, lo'nda qilib aytganda o'zi umuman nima xohlayapsiz hozir? yoki nima e'tirozingiz bor konkret? Mayda-chuyda bu masalalardan, ohokozolardan tashqari o'zi Oyat mayda Nimani chuyda narsa xohlayapsiz emas-ku hozir? aka. Oyat mayda chuyda narsa emas u. sizni qilayotgan ishlaringizni aytyapman. Mana hozir yana Nimangiz ketib qoldi sviyazingiz? Aka, menda sviyaz ketib qoldi. Aka, oyat mayda chuyda narsa emas-da. Keyin siz savolim eshitildimi oxiri? yo'q, savolingiz eshitilmadi. Oyatlarni mayda chuyda degan gapingizni eshitdim xolos aka. Mana ko'ryapsizmi? Oyatlarni mayda-chuyda dedimmi? Chunki men oyatni gapirdim-da, oyatni gapirmaganimda o'zimning shaxsiy gapim bo'lsa mayda chuyda Men desa, mayda. oyatlarni gapirdimmi? Men oyatlarni gapirdim-ku aka. Men oyatlarni gapirganim yo'q. Sizni qilayotgan ishingizni nima gapirsa undan bir qiyiq chiqarib turishligingizni, boshqa masalalarga o'tib ketaverishligingiz, aytmagan gaplarimni nisbat berishligingiz, gapirayotganda ustimga gapirishligingiz, gaplarni tushunmasligingiz, qayta takrorlab turishligingiz, o'sha qilayotgan ishlaringizni aytyapman. O'sha ishlaringizdan keyin nimani xohlayapsiz o'zi deb savol berdim sizga. Agitugi. Mana aka qarang, birinchidan e'tiroz bildiraman sizni bu ayblovlaringizga. Siz aytdingizki, boshqa aloqali deyapsiz. Vaholanki Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilishlik bilan saylovi. Mani savolimga javob bering-da hozir. Shu savollaringizga, Yana kirib ketyapsiz. ya'ni savollaringizga javob berishligim uchun siz ustimga gapirmasligingiz kerak. Bunaqa savol bermadim men sizga hozir. Hozir aka O'zi qarang, umuman hozir suhbat qurishligingizdan ma'no, maqsad nima deb savol beryapman. ma'no maqsad. Nimani bilmoqchisiz o'zi? Mana shu oyatni nimaga dalolat qilayotganligini bilmoqchiman. Vaholanki bu oyatni siz olib keldingiz-da, men olib kelmadim. Men oyat olib kelganim yo'q sizga. Siz Oyat aytyapsizmi deganingizda, yo'q oyat emas, sizning savolingizga binoan misol deb javob berdim. Ha, demak Bu yerda ham yolg'on nisbat Rum bilan forsni o'rtasidagi bo'lgan urush bu oyatga aloqali narsa emasmidi aka? Rum bilan forsni o'rtasidagi urush yo oyatdan bir narsa aytyapman deganim yo'q. Misol. Men Rum sizdan bilan fors bo'lmasa, Parij bilan London misol deyapman. lekin siz menga Rum bilan forsni misol qildingiz, shuni qasd qilasiz. Nima deb so'radingiz? Men ha deb oyatdagi voqea deb aytganim yo'q. Misol deyapman. Men misol deganingizda men shu oyatdagi qasd qilyapsizmi dedingiz? Ha, qasd qilyapman shu narsani. Rum bilan forsni dedim. Ha, Rum bilan forsni oyatini keyin o'qing dedingiz. Siz o'shuni qanaqa tushunasiz ham, siz qanaqa tushunasiz degan bo'lsangiz. Ha, siz unaqa demadingiz Yana ya'ni. faqat qilishga kirib ketyapsiz. Siz meni savolimga javob bering-da, hozir mikrofoningizni berkitib qo'yishlikka majbur qilyapsiz. Bora. O'zi umuman nima chidamsizlik bo'ladi, sabrsizlik bo'lib qoladi. Mikrofonimni bekitsangiz aka. Siz chidamli, sabrli bo'lishingiz kerak aka. aka. Sizni xurmacha qilig'ingizga toqat qilib Yo'q, bu xurmacha emas aka. Sizni bir narsaga aqlingiz yetmasa, u xurmacha qiliq bo'lmaydi-da aka. O'zgarmabsiz-a, Abu Ismoil. Tillashgani keldingizmi? Shuncha nima qilib ham vaqt o'tib ham o'shasiz. Subhanalloh. Maqsad yo'q, o'zlari o'zgarganda. Ichma-ich kirib ketib, qiyiq oqtarishda, haligi tildan nimadir oqtarish. Aka topinglar, dininglar qiyiq bo'yotibdi-da, teshigilar tiqilyapti. O'zingizni isloh qilib keling. Yana bir marta ochaman hozir. To'xtatmasa o'zini boshqara olmayapti-da. Shuning uchun majbur bo'lyapman men boshqarishlikka. O'zingiz boshqaring bundan buyog'iga. Hozir ochaman. Odam ustiga gapirib ketyapsiz, gapirtirgani ham qo'ymayapsiz. Gaplarni mutlaqo tushunayotganingiz yo'q. Qisqa lo'nda savol berdim. Menga berilganda javob berardim. Men seni pozitsiyangni bilmoqchiman. Shu kufriy hukm nima degani, islomiy hukm nima degani, mana shu masalada pozitsiyang qanaqa shuni bilmoqchiman deb savol bergan bo'lardim. Javob bergan bo'lardim. Shunaqa savol bo'lsa, hozir 4-5 marta qaytaryapman, javob yo'q. Demak, maqsad yo'qmi? Nima desa qiyiq oqtarib ketib, aytmagan gaplarni ham nisbat berib. Men majbur emasman, xohishim ham yo'q bunaqa. Vaqtimni ketkizib, toqatimni ketkizib. Otamning o'g'li bo'lsa ham bunaqa narsaga menga kerak emas, zarurati yo'q. Arzanda emas siz kelgan bu yoqda masalan 40 tadan oshiq odam o'tiribdi ekan, bitta sizga hamma vaqt ajratib eshitsa yo gaplashsa. Shuning uchun
Qisqa lo'nda 3 dona savol bering, javob beraman. Farqi yo'q. Qanaqa savol bo'lsa ham. Tinchlaning. Gapiring. Savol beraveray aka bo'lmasa. Savol birinchisi Rum surasidagi voqelik haqida. Rum surasida Alloh subhanahu va taoloning nusratisiz Rum Forsdan g'olib bo'ldimi? Men javob beray savoliga. Yo'q, Abdullo akaga savol berdimda. Siz Abdullohmidingiz? Ukkosha deb yozib aka. Ukkosha ekan. Ha, Abdullo. Tafakkur profiliga. Savol beryapsiz-ku. Bu yerda Abdulloh aka faqat bir o'zlari emas. Tafakkur Abdulloh degan shaxsga nisbatan yo'naltirildi bu. Ukosha. Men o'zim gapiraman Abu Ismoil, savolingizni ham eshitdim, shoshmay turing. Bu odamga ham o'zim javob beraman. Yana o'zingiz bosolmayapsiz. Men bu odamni berayotgan savoliga javob beray, ukosha. Undan keyin meni ham javobim bor desangiz, o'zi 3 dona savol beradi hozir, uchalasiga ham javob beraman. Undan keyin o'sha birinchi savolga yo uchinchi savolga, ikkinchi savolga meni ham javobim bor deb aytsangiz, bemalol aytavering. Umumiy suhbat bo'ladi undan keyin. Hozir aytib o'tganimdek, hech kim bu yoqda arzanda emas. Hamma vaqtimizni, toqatimizni bir kishiga yo'naltirsak, bo'lib ham arzigulik odam bo'lmasa. Savolingizga javob: Rumlar forslarni ustidan Allohning izni bilan g'alaba qozondilar. Ikkinchi savolingizni bering. Ha, demak, nusratsiz izn bo'laveradi. Nusrat degan so'z o'tmagan oyatda ham savolingizga Binasrillah javob deb berdim. o'zingiz aytdingiz-ku, Allohning nusratidan ular Binasrillah mo'minlarga kelgan, uni ham o'zingiz tilingiz bilan o'qidingiz. Mo'minlar xursand bo'ladilar. Ha, Allohning nusratidan deb kelgan. mo'minlarga bitta mo'minlar Rumlar deb kelmagan. mo'minlarning urushi zikr qilinmayapti bu yerda. Rum bilan Fors urushi zikr qilyapti oyatda Rumlar siyohida, demak sibohida. mo'minmidi o'sha paytda o'zingiz aytdingiz Allohni uchta deydigan degan toifa deb. Kofir Mo'minmidi ular. ular? Kofir aka ular. Kofir bo'lsa oyatda mo'minlar xursand bo'ldilar deb kelyapti. Va yawma idin yafrahul mu'minun deb kelyapti. Shu mo'minlar kimga nusrat berilishligidan xursand bo'ldi? O'zlariga nusrat berilishligidan xursand bo'ldimi shunda? Men tushunmayapman. Choptib bu gap hozir. Hozir shunda Alloh Shuni eshiting mana. ana aka savolimni yaxshilab tushunib oling-da. Oyatda siyoha, siboha dalolat qilib turgan narsasida zohirida Savolingizga javob eshiting. Savol bergandan keyin. Yana kirib ketyapsiz quduqqa. Chiqmas quduqqa. oyatdan siz chiqmayapman, aytyapsizki- siz bo'lsa chiqib ketyapsiz deyapsiz. Bor qumingni o'yna chekkaroqda. Ukosha ayting endi hali aytmoqchi bo'lgan gapingiz. Ha. It bilan Men eshakni qancha qilma tarbiyat nihoyasida baribir it bo'ladi, eshak bo'ladi, odam bo'lmaydi baribir. To'g'ri, haqiqatan odam bo'lmayapti. Gapiravering. Shuncha vaqtim bekor. Ha, shu oyatlar borasida, nusrat borasida aytmoqchi edimki, masalan, men musulmon o'laroq qanday tushunaman. Shu Rum surasini 1-dan 5-oyatiga desa, ana bu 4-oyatda kelyaptiki, undan oldingi 3ni o'qib, bo'lmasa yaqin yerda va ular mag'lubiyatlardan keyin tezda g'olib bo'lajaklar deyapti. Shunda 4-oyatda sanoqli yillarda deb tepadagi yaqin yerdagini tasdiqlayapti. Keyingi jumlaga e'tibor bersak, undan oldin ham, keyin ham barcha ish Allohdandir. Mana shu bo'ladigan Rum bilan Fors urushadimi, SSR bilan Germaniya urushadimi? Undan oldin ham, keyin ham barcha ish Allohdandir. Allohning iznisiz yoki bilimisiz shu narsa bo'lmaydi. Keyin ana o'sha kunda mu'minlar shodlanurlar. Allohning nusratidan deb mu'minlarni shodlantiradigan nusrat haqida gap ketibdi bera. Ana endi bu bergan savolga javob nusratsiz qanday bo'ldi desa, nusrat faqat mu'minlarga beradi. Nusrat bu yordam, поддержка degani. Masalan, Badr jangida 300 qancha musulmonga qarshi 1000 ga yaqin mushriklar jang maydonida to'planishgan. Shunda Alloh subhanahu va taolo o'zini nusratini yuborgan. Qaysi tarzda desa, ana maloikalar saf-saf bo'lib tushganligi yoki payg'ambar alayhisalom bir nimani quvni olib sepganligi va ularni ko'zlariga tushganligi mana shu nusrat. Yana bitta oyat ham bor-ku, va ma'mayta izromayta deb nomlanadigan, siz otmadingiz, siz otdingiz deb Alloh o'ziga nisbat beryapti. O'sha bo'lgan ishni mana shu nusrat bo'ladi. Keyin Umar ibn Xattobning ham bir gap borki, biz Alloh g'alaba qozondi degan gaplari bor barcha urushlarda. Nusrat bo'ladi.
Lekin kofir bilan kofir urushadi-ku. Ana SSR bilan Germaniya urushgan. U bo'ladigan narsalar hammasi Allohning bilimi bilan bo'ladigan narsalar, taqdirda yozilib qo'ygan narsalar. Yana Nusratning hech qanaqa aloqasi yo'q kofirlarga. Mana shunday tushunaman men. Yaxshi tushunar ekansiz. Yaxshi va to'g'ri gaplar. O'zi umuman bu yerda hozir Rumni g'alabasidan musulmonlar xursand bo'ldi. Yoki Rumga Alloh subhanahu va taolo nusrat berdi degan gaplar yo'q. Juda ham ko'p gap gapirib tashlayapti-da. Ulgurib bo'lmayapti unga shu ochiqlab berishlikka. Bitta gapini orqasidan yana 4 ta noto'g'ri gap, 4 taga javob berayotganda yana orqasidan 8 ta noto'g'ri gap. Faqat shu nima deydi hali? Razvrat bo'lyapti-da. Faqat shu zalolatni, yomonlikni tarqatish bo'lyapti. Bolalab ketdi yomonlik. Juda ham ko'payib ketdi. Shuning uchun bitta-bittadan, oz-ozdan o'sha gapiga javob berib yoki o'sha savol qilib bersa, unga javob olib, tartib bilan salmoqli gaplashishlik kerak. Allomay zamon. Yer yuzini fasodga to'ldirib yoradi-ku mushriklar. Bitta odamni o'zi hozir mana shu guruhni to'ldirib yordi-da shirk kufrga. Allohning nusrati bo'lgan deyapti hozir. Rumlarga. Alloh nusratni kimga beradi desa, mo'minlarga deyapti. Mana shu yoqni o'zida nechta chalkashlik bor. Rumga Allohning nusrati bo'lgan bo'lsa va Alloh subhanahu va taolo nusratni faqat mo'minlarga beradigan bo'lsa, nima hozir ma'no chiqadi? Liboy bitta odam aytsinchi. Qaytaraman yana tushunmay qolingan bo'lsa. Rumga Alloh nusrat bergan bo'lsa va shu bilan birga nusratni Alloh subhanahu va taolo faqat mo'minlarga beradigan bo'lsa, nima kartina chiqyapti hozir bu yerdan? Bu bolaga savol qilib ham berdim hatto shuni. Kofirlarga nusrat berdi deb qo'yapti bu. Rum shunda musulmonlar, mo'minlar edi. Shu uchun Alloh ularga nusrat berdi degan kartina chiqyapti. Mana o'zim ipuchi ham qilib berib, savol ham qilib berdim-ku shuni hatto. Abdulloh aka shu yerda o'sha vaqtida Rum nimalarning ustidan g'alaba qozongan paytini, vaqtini musulmonlarga nusrat berishini aytdi. O'sha vaqtni bu yerda nazarda tutilibdi xolos. Ular ikkitasi ham kofir guruh. Rum ham nima ham. O'sha davrda ular bir-birini ustidan g'alaba qozongan vaqtida musulmonlarga nusrat keladi deb Alloh oldindan nima beribdi? Mo'jiza, Qur'onning mo'jizasi deb bilsa bo'ladi buni. Musulmonlar uchun shunda 3 paytda nusrat kelar ekan dedi. Xursand bo'lar ekanmiz dedi. Bir shunday tafsir qilsa ham bo'ladi. Zid emas bu ham, ma'qul. Yo bir ma'nosi hozir ukoshi aytgandek, undan avvalgi ishlar ham, undan keyingi ishlar ham Allohning izni bilan bo'ladi va mu'minlar Allohning nusratidan xursand bo'ladilar. Masalan, o'sha hali men bir ma'no ham aytdim-ku, birinchi bundan avval misol qilib aytayotganda Rum Fors bilan urushdi. Shunda Rum forslarchalik emas edi. Forslar o'sha majusiy bo'lganligi uchun hech qanaqa bir rioya qiladigan holati yo'q, yo bir ularni to'xtatadigan narsasi yo'q. Bir qonunga bo'ysunmagan. Ya'ni o'zlarining o'sha botil bir qonunlari bo'lsa ham bir tartibga soladigan narsasi bo'lmagan, o'ta vahshiy bo'lganda. Rumlar esa o'zlarini shu ahli kitoblikka nisbat beradigan bir qavm bo'lgan. Bir tartibi bo'lgan ularning. O'shanda masalan shu Rum g'alaba qozonsa, keyin Rumlarni yengishlik oson bo'ladi deb xursand bo'lsa, buni muammosi yo'q. Va shunday ham bo'lgan. Musulmonlar keyin Rumning ustidan g'alaba qozonganlar. Va shundan xursand bo'ladi deb shuni bashoratini berishlik deb tushunsa, buni ham zidligi yo'q. Chunki shunday bo'lgan ham Allohning izni bilan. Chunki o'zi aytayotdi Alloh subhanahu va taolo undan keyingi ishlar ham deb. Undan avvalgi ishlar ham. Lekin shu mo'minlargagina nusrat berishligi bu meni fikrim emas. Mana shu surani, shu Rum surasini 47-oyatiga qadar borganda, 47-oyatida Alloh subhanahu va taolo so'zma-so'z o'zi shunaqa oyat turibdi. Haqqan alayna nasrul mu'minin. Alloh subhanahu va taolo faqat mu'minlargagina nusrat berguvchidir. Afur. Subhanalloh. Mani fikrim yo so'zim emas bu narsa. Boshqa oyatda esa haqqan alayna nunjil mu'minin. Alloh subhanahu va taolo faqat mu'minlargagina najot berguvchidir, beradur, kofirlarga emas. Lekin o'sha hozir qiyiq qilib qiyshiq berilgan savol, o'sha Rumlar forslarning ustidan g'alaba qozonganda
bu rumlarga Alloh tarafidan nusrat emasmidi degan savol. Chalg'ituvga o'xshagan bir ahmoq deb o'ylab qiyshiq qing'ir qilib savollar berilsa, musulmon kishi albatta ziyrak bo'ladi. Unda mana javob Ziyrak, qanday ziyrak. bo'ldi? Men berdim-ku javob. O'sha ish Allohning izni bilan bo'ldi. Allohning ularga bergan nusrati edi deb baholandi. Lekin shunda ziyrak bo'lmagan bir mushrik toifa bo'lsa, javob beruvchi taraf ham shunda ikkalasi ham botqoqqa botgandan G'oliblik botib fe'lni, ketaveradi. shu g'oliblikni Alloh yaratadimi? Allohni shu g'oliblikni yaratishligi Allohning nusratida, g'alabani, mag'lubiyatni Alloh yaratadi. Bu fe'l bu. Buni ochinglar, mana bu xolisona gapiring. bo'lmagan suhbatdan bir ma'no yo'q o'zi. A desa B deydi, B desa G deydi, shunaqa ketaveradi. Lekin xolisona suhbat bo'lsa, bir ma'no, manfaat chiqadi. Hech bo'lmaganda pozitsiyasi qanaqa ekan deb bilib olishlik uchun ma'lumotan savollar bersa, beradigan savoli 100 ta bo'ladimi, 200 ta bo'ladimi, farqi yo'q. Beryapman-ku javob. Lekin bir savolni orqasidan ana javob berganda aytmagan gapni unga nisbat berib, yo undan qiyiq chiqarib, yana 5 ta 6 ta savol taxlab, o'ziga berilgan savollarga javob bermasdan, haligi bir jinnini qo'liga pichoq berib qo'ysa hamma yog'ini kesib vayron qilgandek. Bunaqa narsa bizga kerak emas. Molxonani poyxon qilgandek. Molxonangizni payhon qilib Chekkaroqda unaqa ishlar. Bu yoqqa to'g'ri kelmaydi. Molxonani payhon qilgani keldimda o'zi baraka. Mushrikmi, musulmonmi, majusiymi, shamanmi, hizbiymi, moturudiymi farq yo'q. Kelsin, tartib bilan chiroyli suhbatlashsa, pozitsiyamni bilmoqchi bo'ladimi, savollariga javob olmoqchi bo'ladimi, fikr almashmoqchi bo'ladimi? Qanaqa qilib o'sam bilan Farqi yo'q, muammo yo'q. Zamonaviy qilib aytganda dabro, muammo yo'q. Dabro, zamonaviy qilib. Lekin otxona qilishlikka imkon beriladi. Kufr zamonida san qanaqa qilib zamonada? Любой savolingni ber deyapman-ku, bundan ham yaxshi imkoniyat bo'ladimi? Ovozini bekitib qo'yib. Valdir qilib. Bir savolni bermish. Valdiraq qilishlik to'g'ri emas. Alloh. Kimni gapi bor edi? Yana gapiringlar. O'zi kecha mana aytdim, yana bir marta takrorlayman, boshqa kishilar kirganga, hurmatli musulmonlar, mana shu odam bilan kim gapiradigan bo'lsa, sizlarga nasihat, bu odamga din kerak emas. Buni maqsadi yo gapiradigan temalari Furot bilan dinni aslarini qorishtirib, ikkovidan bir xil hukm chiqarish. Lekin aslida unaqa emas. Shirk kufr bo'lgan narsa yo gunohga taqozo qilgan bo'lsa, hukmi bir xil bo'lmaydi. Keyin sizlarga aytmagan gaplarni nisbat berib, qasd qilmagan narsalarni yopishtirib, shuna qiladigan usulda gaplashadi. Agar shuni bilib roziman deb gaplashadigan bo'lsangizlar, marhamat. O'zlaringiz bilasizlar. Lekin arzimaydi vaqtlaringizga. Kim gaplashmoqchi, Kosha? Yo, kecha shu taklif qilingan Уже qarang, zarazitelnida уже mana haligi zaraza yoyildi. Kim gaplashmoqchi degan savolni qarang, masalan, hozir siz gapingizdan keyin. Kimdir gaplashmoqchiman demayapti. Zakariya Qilinglar ham yetmaydi deyapman. mana shundoq ahvol deyapti. Shundan keyin ham agar shunga rozi bo'lib, shuni hurmatcha qiliqlariga gaplashadigan odam bo'lsa, yana ham o'zlaringiz bilasizlar. Men chidayman sizlarni hurmatcha qilig'inglarga, sizlarni men meni hurmatcha qilig'imga chidolmaysizlar. Qozonga yursang, yaqin yursang qorasi yo'qadi deganda, qora qozon o'rtaga kelib tang etib tushdi. Shu chachiradi-da haligi qora dog'chalari. Ana hikmatli so'zlar. Pay. Bu shundan qozonki haligi yaqin yurish shart emasda, buni o'zi kelib oladi. Sizni qora qilgani. Zindiq. Masalan, hozir qarang, qayoqdan qayoqlarga kirib ketyapti-da. O'zi asli o'sha bir xil deb o'zi da'vo qiladi. Avvallari ham gaplashganmiz-ku. Masalan, mana zino qilayotgan odam shaytonning hukmiga rozi bo'lib qiladi-ku o'sha zinoni. Nimaga u kofir bo'lmaydi deb talashardi avvallar. So'zma-so'z yodimda turibdi o'sha gap. Rozi bo'lib qiladi degan narsa. Hozir o'shanga binoan, hozirgi gaplariga binoan ham shuni muqoyasa qilib savol berdim. Zino qilayotgan odam shaytonning vasvasasiga uchib shu zinoni qiladi. Shunda shayton to'g'ri. Shak shubha yo'q, buni ustida ixtilof ham yo'q. Shaytonning hukmi rozi bo'layotgan mushrik bo'ladimi desam, yo'q deyapti. Lekin inson suratidagi bir tog'utni kufriy qonuniga itoat qilgan odam mushrik bo'ladimi desa, ha deyapti. Ikkalasi bir xilmi shunda desa, yo'q deyapti. Demak, savollarga javob beryapman ekan deb harakat qilib. Ikkalasi Savolga javob bermayapti endi. Odamlar bilan talashib yuradigan pozitsiyada. Shaxsan o'zimga ham shunaqa pozitsiyadan turib bir necha marta savollar bergan. Nimaga mana zino qilayotgan odam shaytonning hukmiga
itoat qilib shu zinoni qiladi, mushrik bo'lmayapti, unda sizlar tog'utdan hukm so'ragan odamni mushrik deysizlar deb talashgan bir necha marotabalar. Yana bir jihatini aytma, Abdulloh aka, bir ajoyib jihat bo'ldi. O'zi lekin e'tibor beradimi, bermaydimi bilmadim. Aytadiki, mana qarang, tog'utni deydi, halinde sizga ham aytib ketdik, kufriy hukmiga nima qilsa kofir bo'ladi, haromiga itoat qilsa harom bo'ladi, mubohga itoat qilsa muboh bo'ladi deyapti. Shu yerda o'zi tushunmayaptiki, bu yerda kimni hakam qilyapti? O'sha haromni kimga belgiladi? Qana belgiladi deyilsa, musulmon odam misoldan harom deyib turganda qayerdan olding o'sha haromni? Allohning hukmiga qarayapti-da, musulmon odam tog'utning hukmiga qaramaydi. Shariatga qaraydi. Bu harom ekan deydi, bu kufr ekan deydi, bu muboh ekan deydi. Lekin o'sha hukmlarni qaqa yopishtiryapti bu desa, anonga yopishtirib qo'yyapti. Tog'utni nimasiga yopishtiryapti? Mana uni hukmi harom, mana muboh, mana kufr deb turib, xuddi u kufr qilgandek bir odam undan olay turgandek shu hukmlarni yopishtirib qo'yyapti. Asli lekin o'zi e'tibor bermayapti. Hakamda kim qilyapti? Haromni qayerdan olding? Yoki muboh deb, yoki kufr deb qayerdan olding? Men shunisiga e'tibor bermayapti o'zi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh barcha mu'minlarga. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Mo'minlar salomga alaykum. Gaplashib. Endi salom beryapsiz. Uzr haligi kirish ketib qolib, xayoldan ko'tarilib qoldi-da salom berish ekan. Uzr. Bu jinni kecha ham rosa chalg'itdi. Kirib bir narsa qilib chalg'itishga urindi. Chalg'imaydi-da. Ana Niso surasi 65-oyatga sababi nuzul o'laroq bir hadis ko'tarib keldi. Sahobani endi kofir deysizlarmi, bunaqa deydi. O'zi aslida 60 dan 65 gacha o'qilsa, o'zi umuman bir mushriklar haqida ketyapti. Sahoba haqida emas. Kecha da'vo qilib keldik-ku, 60 dan 65 gacha o'qisalaring, yaqqol aytilgan shu mushrik najosatlar haqida ekanligi, sahoba haqida emasligi. Billah o'qiylik, baraka topgil, ma'ni ochinglar. O'zingiz aybdorsiz-da. O'rnida to'xtatib bilishlik kerak. Yo o'sha to'xtata olmaydigan maskanda holatda bo'lsangiz, tark etishlik kerak o'sha yerni. Men bo'lsam, masalan, men ham o'zim aybdor bo'laman. Siz ham o'zingiz aybdorsiz. Buni hozir ham boshqalarning guruhiga nima ekanligini endi endi bildim. turaversam, buni valdirganiga menga keragi bormi uni eshituvchilarga keragi. U endi jinni nima qilayotganini o'zi ham bilmayapti. 5 marta, 6 marta savol berdim, maqsading nima deb. Maqsadim shunaqa deb ayta olmayapti hatto. Nima desa o'sha oxirgi so'zdan ilib ketib, prosta haligi bema'nilik qilib o'tirishlik.